bu voqealarni qayd qilishni hech ham istamasdim. Ba'zan buni yozish kerakligini tushunsam ham bir qadam oldinga, ikki qadam ortga otib voz kechardim. Islomning va musulmonlarning o'lim xabarlari va boshlariga tushgan falokatlarni yozish osonmi? Koshki onam meni tug'masa. Koshki bu dahshatli falokatlardan oldin o'lib ketsam. Kimdir Alloh taolo tomonidan odam atoning yaratilganidan to bugungacha bu kabi dahshatga o'xshashi yo'qdir desa, mutlaqo haq gapni aytgan bo'lar edi. Bu so'zlar 13. asrning 1-chi choragida Mo'g'ullarning Islom sharqidagi xalqlarning ustiga uyushtirgan dahshatli bosqini haqida yozgan tarixchi Ibn al-Asrning Al-Komil fit tarix asaridan olingan edi. Mo'g'ullar o'zi bosib olgan boshqa davlatlari singari Xorazmshohlar saltanati mansub bo'lgan Anishteginiylar sulolasining boshqa vakillarini ham yo'q qilishga harakat qildi. Ammo ular Anishteginiylar xonadonining ayollariga, ya'ni malikalarga tegmadilar. Ana shunday ayollardan biri Jaloliddin Manguberdining qizi Turkondir. Turkon haqida shu kungacha manbalar va ilmiy tadqiqotlarda hech qanday ma'lumot mavjud emas edi yoki shu kungacha sirligicha qolmoqda edi. Keyingi yillarda olib borilgan tadqiqotlar Turkonning taqdiri haqidagi ma'lumotlarni oydinlashtirdi. Ma'lumotlarga qaraganda 1231-yilda Jaloliddin Manguberdi halokatidan so'ng uning 2 yashar qizi Mo'g'ul Noyoni qo'liga asir tushadi. Mo'g'ul Noyoni Jurmagon Jaloliddin Manguberdining jajji qizini Turkon xotin singari Mo'g'ullar davlatining poytaxti Qorakurumga jo'natadi. Qorakurumda Turkon qanday voyaga yetdi? Qanday tarbiya topdi? Bu haqida hali to'la ma'lumotga ega emasmiz. Rashiduddin Fazlulloh Juvayni Abul Faraj ma'lumotlariga ko'ra, Mo'g'ullarning yaqin va O'rta Sharq mintaqalarini egallash uchun yuborilgan shahzodasi Xulagu bilan birgalikda Turkon ham mintaqaga jo'natilgan edi. Xulagu 1250-yillarda o'zining harbiy yurishlarini boshlaganligini hisobga olsak, bu paytga kelib Turkon 23 yoshlar atrofidagi navqiron qiz edi. Fikrimizcha, Malika Turkon Mo'g'ullarning yaqin sharq mintaqasidagi siyosiy kuchlar bilan siyosiy diplomatik aloqalarni o'rnatish, ularni o'z izmiga solish maqsadida Mo'g'ul saroyida hech qanday azob-uqubatlarsiz voyaga yetkazildi. Chunki Jaloliddin Manguberdining halokatidan keyin ham uning askarlari va harbiy qismlari Yaqin Sharq mintaqasidagi eng asosiy harbiy kuchlar edi. Xususan, Jaloliddin Manguberdining sarkardalari Kayrixon, Barakatxon, Saruxon boshchiligidagi harbiy qismlar Yaqin Sharq mintaqasida Ko'niya Saljuqiylariga munosib raqib bo'lgan, mintaqadagi salibchilarni mag'lubiyatga uchratgan, ularning bosh shahri hisoblangan Quddusni fath etgan va bir-biri bilan yer, joy, mulk talashayotgan Ayyubiylarga qarshi kurasha olgan kuchlar edi. Garchi bu harbiy qismlar Xorazmshohlar davlati Mo'g'ullar tomonidan bosib olingan bo'lsa-da, ularga qarshi murosasiz kurashga shay va tayyor edilar. Yaqin Sharqdagi arablar esa Mo'g'ullarga qarshi asosiy kuch sifatida namoyon bo'lmaganligiga tarix guvoh. 13. asrning o'rtalariga kelib, Yaqin Sharqda Xorazmliklarning nufuzi shu darajada oshib ketadiki, o'sha davr tarixchilari tomonidan 1245-yil Xorazmliklar yili sifatida e'tirof etiladi. Hattoki mahalliy sulolalar tomonidan Xorazmliklar bilan quda-andachilik munosabatlarining o'rnatilishi, hattoki mahalliy hukmdorlarning o'z hokimiyatlarining legitimligini ta'minlash maqsadida yoki legitimlikka erishish maqsadida Xorazmshohlar xonadoni bilan quda-andachilik munosabatlariga kirishish maqsadida harakat qilganligi so'zlarimizning isbotidir. Aynan ana shu sabab tufayli Malika Turkon Yaqin Sharqdagi mahalliy hukmdorlari bilan siyosiy aloqalarni yo'lga qo'yish maqsadida Mo'g'ullar saroyida saqlangan edi.
Biroq 1247 yilga kelib Misr hukmdori Malik Solih Najmiddin Ayub boshchiligidagi qo'shinlarga mag'lub bo'lganidan so'ng Xorazmliklarning katta qismi turli hududlarga tarqab ketadilar. Ko'p o'tmay Eronda o'z davlatiga asos solayotgan Xulagu 1258 yilga kelib Arab xalifaligining poytaxti hisoblangan Bag'dodni qamal qiladi. Qamalga halokat qilmaslik uchun Bag'dod atrofidagi amirlar, xususan Musul hukmdori Badriddin Lulu bilan muzokaraga kirishadi. Ittifoqchilikni mustahkamlash uchun Musul shahzodasi Solih Ismoilga Jaloliddin Manguberdining qizi Turkonni katta zebu ziynatlar bilan yuboradi. Musulning bo'lg'usi hukmdori Solih Ismoil uchun Jaloliddin Manguberdining qiziga uylanish Chingiziylar xonadoniga kuyov bo'lish bilan barobar ahamiyat kasb etadi. Voqealar rivoji haqidagi ma'lumotlar Abul Faraj va Rashiduddin Fazlullohning asarlarida qayd etiladi. Xususan Malika Turkon Musul shahrining tinchligi va obodonligida katta ahamiyat kasb etadi. Jaloliddin Manguberdining kuyovi Solih Ismoil vaqt o'tib Misr sultoni Jaloliddin Manguberdining jiyani Sayfiddin Qutuz huzuriga jo'nab ketadi. Bu paytga kelib, ya'ni 1260 yilda esa Sayfiddin Qutuz Ayn Jalut maydonida Mo'g'ullarning juda katta qo'shinini mag'lubiyatga uchratgan edi. Mo'g'ullardan ozod qilingan Halab shahri Sayfiddin Qutuzning buyrug'iga ko'ra Solih Ismoilga beriladi. Beybars Bunduktoriy davrida esa Solih Ismoil Mo'g'ullarga qarshi kurashish uchun juda katta harbiy yordam oladi. Biroq Malika Turkon Mo'g'ullarga qarshi kurashish uchun Solih Ismoil bilan birga Misrga jo'nab ketmagan ko'rinadi. Chunki Xulagu 1259 yilda butun Eronni zabt etganidan so'ng uning janubi sharqidagi katta shahar Kermonga Malika Turkonni hokim sifatida jo'natgan edi. Shundan so'ng Malika Turkon Kermonga borib o'z hokimlik vazifasini bajargani manbalarda qayd etiladi. Juda qiziq taqdir. Buni qarangki, Kermon hokimlari Xorazm shohlariga, ayniqsa Jaloliddin Manguberdiga bir necha bor xoinlik qilgan edilar. Ya'ni Jaloliddin Manguberdi davrida Kermonga boshchilik qilgan, hokimlik qilgan Baroq hojib 3 marotaba Jaloliddin Manguberdiga pand beradi. Vaholanki, Baroq hojib Qoraxitoylarning elchisi sifatida Xorazm shohlari sultoni Alauddin Muhammad saroyiga kelgan va alohida xizmatlari uchun yuksak martabalarga erishgan edi. Kermon hokimi bo'lgan edi. Mo'g'ullar bosqinidan keyingi boshboshdoqliklar davrida esa Baroq hojib Xorazm shohlarining iltifotlarini unutib, ularga qarshi xiyonat yo'liga o'tadi. Mo'g'ullar bosqinidan keyingi boshboshdoqlik davrida Kermonga yashirinib olgan Baroq hojib Hindistondan kelgan Jaloliddin Manguberdiga 1224 yilda dastlabki xiyonatini qiladi. Uning Eronda ko'proq qolishiga to'sqinlik qilib, Qafqazga yo'l olishiga qaysidir ma'noda zamin hozirlaydi. Ikkinchi xiyonati esa Qafqazdagi harbiy harakatlar bilan band bo'lgan Jaloliddin Manguberdiga ison ko'tarib, uning Eronga yana diqqat qaratishga majbur qiladi. Uchinchi bor 1227 yilda Baroq hojib Jaloliddin Manguberdining Erondagi ukasi G'iyosiddin Pirshohga qarshi isyon ko'tarib, unga shunday dedi: Samoniylardan hokimiyatni olib qullariga, ya'ni G'aznaviylarga bergan, Saljuqiylardan olib sizlarga Xorazm shohlariga bergan taqdir menga ham bu hukmdorlikni tuhfa qildi. Bu so'zlari bilan Baroq hojib G'iyosiddin Pirshohga qarshi isyon qilib, uning boshini tanasidan judo qiladi va Mo'g'ullarga jo'natib yuboradi. U Mo'g'ullarga Sizning ikkita dushmaningiz bor edi. Uning bittasini men yo'q qildim. Endi sizning bitta dushmaningiz qoldi deya maktub ham yollagan edi. Sal oldin Baroq hojib G'iyosiddin Pirshohning onasini majburan o'z nigohiga olib, keyinchalik bug'ib o'ldirgan edi. Baroq hojibning bunday xoinona harakatlariga Jaloliddin Manguberdi va uning qarindoshlarini Kermondan uzoqlashtirishiga qaramasdan, taqdirning ishini qarangki, Baroq hojibning xoinona xatti-harakatlariga qaramasdan taqdir baribir o'lkani Xorazm shohlari vakillari qo'liga yana qaytarib bergan edi. Tarix
ulug murabbi, tarix millat tarbiyachisi, tarix saboq berguvchidir.